Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir yilda nari borsa 4-5 ta kishi orden olishi mumkin, dedi kayfiyati ko'tarilib Toshpo'lat. Shu kuni akasinikiga borib xushxabarni yetkazdi. Bir necha kundan keyin akasining mashinasida Dehqonobod qayerdasan deb yo'lga tushdi. Ular tuman ijroiya qo'mitasiga kelib, u yerdagi mas'ul kishilar bilan uchrashishdi. O'zlari o'ylaganlariday, ordenli brigadirni topish oson bo'ldi. Ular Hayitboy ishlayotgan xo'jalik idorasiga kelib, rais bilan uchrashishdi. Rais ularning manzilini aniqlab berdi. Toshpo'latlar qishloqqacha yetib kelishgach, devor ko'tarayotgan yigitlardan Hayitboyning uyini so'radi. U anavi oxirgi uy, dedi qo'li loyli yigit. Chang ko'chadan asfalt yotqizilgan yo'lga chiqib, ko'rsatilgan uy to'g'risida yo'lning chetiga mashinalarini to'xtatishib, aniq shu surayomikin deb hovliyu uyni kuzata boshlashdi. Ular mashina kapotini ochib qayranidir kavlab turishardi. Birozdan keyin sochini yuvib, boshiga katta sochiq o'rab olgan ayol ko'rindi. Bo'ldi, shu surayyo, dedi Toshpo'lat hovliqib. Tuzukroq qaradingmi? Katta ayolga o'xshaydi, dedi akasi. Aka, men uni boshiga sochiqni o'rashidan tanidim. U avval ham shunday o'rardi. Qolaversa, qishloqda yashovchi ayol qizlar boshlarini yuvsa, eskiroq ro'mol bilan yoki sochiqni boshqacha o'rashadi, dedi. Surayyo hovlidan uyga kirayotib, ko'chada turgan yigitlarning bittasi ko'ziga tanish ko'rinib, yuragi jiz etib ketdi. Toshpo'lat dadil yurib hovliga kirdi. Surayyo derazadan qarab akasini tanidi. Toshpo'latning ko'zlaridan yosh quyilardi. Surayyo o'zini akasining quchog'iga otdi. Uning orqasidan katta akasi bag'riga bosdi. Yon atrofdan qarab turganlar ularning yig'lashib ko'rishayotganini ko'rishib yetib kelishdi. Aka-ukalar bilan so'rashib ichkariga taklif qilishdi. Surayyo qo'shnisiga Hayitboyga xabar qilishni iltimos qilgan edi. U velosipediga minib dalaga ketdi. Mollarini bir polaga qoldirgan Hayitboy xabarchi yigitning velosipediga bir qo'yni ortib yubordi. Hayitboy yayov yetib kelguncha qo'shnisi Sodiq qo'yni bo'g'izlab bo'lgandi. Surayyo keyingi paytda o'tmish haqida bir og'iz ham yolg'on qo'shmay hammasini aytib bergandi. Surayyo ketganidan keyin katta akasi To'lqinning ish lavozimi ko'tarilib, tuman ijroiya qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlayotgan edi. Toshpo'lat hamon maktabda dars berar ekan. Hayitboy mehmonlar bilan ko'rishib, so'rashib, bir choynak choy ichilguncha qo'yning dumbasiga jigarini qovurib olib kirishdi. Hayitboy ikkinchi ovqat tayyor bo'lguncha mashinasida onasini va yangasini olib keldi. Kechroq yetib kelgan Rustam ketayotganida uylariga bir piyola choyga borishlarini iltimos qildi. Biz singlimizni topolmay juda qiynaldik. 3 kun burun mahallamizdagi bir ayol Surayyoni ko'rganini aytib keldi. Shundan keyin izlab yo'lga tushdik. Kecha va bugun ikkimiz ham ishdan qoldik. Alloh nasib etsa sizlar boringlar. Bizlar kelaylik. Singlimizning hayotini ko'rib ko'nglimiz to'ldi. Yangasining biroz nodonligidan xafa bo'lib, bizga ham aytmay ketib qolgandi. Mayli, o'tgan ishga o'kinmaylik. Bordi keldi qilaylik. Bittagina singlimiz sog'inib topolmay, yigit boshimiz bilan ikkalamiz ham juda qiynaldik. Bag'rimizda erkalanib o'sgandi. Yaratganga shukur, bag'rimiz to'ldi, deyishdi akalari. Ular qudalarini uylariga mehmonga taklif qilib jo'nab ketishdi. O'zalarini chekanka qilishayotgan vaqtda kechasi Hayitboy qandaydir yon daftarni ochib qaradi-da, Surayyo, ertaga Orifning tug'ilgan kuni ekan, bir borib kelmaymizmi deb kirdi. Surayyo unga javoban kallasini likillatib qo'ya qoldi. Shundan keyin u bir nimani eslaganday, Surayyo, ilgari ham shu mavzuda gaplashganmiz. Endi bir qarorga kelgandirsan. Axir, o'qishingning so'nggi yili qolgan-ku. Uvol bo'lmasin. Shuncha yil mehnat qilib o'qigansan. O'qishingni davom ettirib diplom olsang, bir kuni kerak bo'lib qolar. Yo'q, chin ko'ngildan aytayapman. O'qimayman. Ko'plar ayol kishining baxtini ma'lumotda, amalda deb bilishadi. Men uchun oila muqaddas.
sizdek o'kdam umr yo'ldoshim, quchog'imda o'g'lim, diyonatli qaynonam bor. Ro'zg'orim tinch, hurmatim joyida. Yana nima kerak? Qo'y, bu haqida boshqa gaplashmaylik, dedi Surayyo ko'zlari chiqqa yoshga to'lib. Mayli kuya, keyinchalik bir vaqt kelib, meni o'qitmagansizlar demasang bo'ldi, dedi uning ko'zlariga qarab. Yo'q, yig'laganimga e'tibor bermang. Onam yodimga tushdi, dedi ko'zlarini artib. Bo'lmasa ertalab tayyorlanib turgin. Daladan birov xabar olib tezda qaytaman. Oriflarnikiga borib kelamiz. Surayyo oq ko'ngil, ajoyib bu 2 yoshni uning siz ham ko'rgisi kelib yurgandi. U darrov uxlay olmadi. 1 yil avval ham borib kelishgan. Ular ham 1-2 kelib ketishgan. U oriflarning uyiga birinchi borishini esladi. Ularning qanday oila qurishganini Hayitboy gapirib bergandi. Orif o'rta maktabni tugatib, Samarqanddagi buxgalterlar tayyorlash bilim yurtiga o'qishga kiradi. U Oypar bibining ona avlodidan. Shuning uchun Hayitboy Orifni tog'a deb atardi. Ular talabalik yillari ham bir necha marta uchrashib birga o'tirishgan. Orif o'zi bilan bir bo'limda o'qiyotgan Shohista ismli qizni yoqtirib qoladi. Qiz ham yigitga ko'ngil qo'yadi. Shohista Jizzax viloyatidagi tumanlardan birida yashaydi. Ular o'zaro kelishib, ahd paymon qilishadi. Lekin qizning ammasi beshikdaligida yo'q boshiga ro'mol tashlab, "Bu qiz endi bizniki bo'ldi" degan ekan. Shu sababli go'h-go'h uylaridan ammasi va o'g'li haqida gap-so'z bo'lib turar. Shohistani ularning kelini bo'lishini eslatib qo'yishardi. Ammasi Bodom xola boshqa qishloqda tursa ham, qiz 9-chi sinfda o'qiyotgan paytida serqatnov bo'lib qolgandi. Shohista ammasining o'g'li Parfani to'y maraka bahona bir necha marta ko'rgan, lekin negadir yoqtirmagandi. Shu sababli u onasiga bir necha bor "Bekor unashtirgansizlar, baribir unga tegmayman" deb aytgandi. "Hay hay qizim, nima deyapsan? Ammang bo'ladi-ya. Qarindoshlarni ayirib yuziga oyoq qo'ymoqchimisan? Parfini boshqalardan qayer ekan? Qurilish texnikumida o'qiyapti. Kecha ko'zim tushib edi. Bir kelishgan yigit bo'libdi" degandi. 10-chi sinfni bitirayotganida to'y qilamiz deb qolishgandi. "Yo'q, men bolaligimdan hisobchi bo'laman deb havas qilganman. Nima bo'libdi? 1,5 yilda o'qib kelaman deb turib oldi." Qizining rayidan o'tolmagan otasi Sanaqul singlisining oldiga borib, "Bodomgul singlim, qizim buxgalter bo'laman, o'qiyman deb tiqilinch qilyapti. Bor yo'g'i 1,5 yil ekan. O'qsa o'qiy qolsin" debdi yaxshi gapirib. Buni eshitgan singlisi lov etib yonib ketibdi. "Nima dedingiz? O'qishga o'qimaydi. Baribir ertaga bolalik bo'lsa hammasi qolib ketadi. Ana qizim 5 yillikni bitirib, kelin bo'lib, atigi 5 oygina ishladi. 3 bolali bo'lib, endi oshgan xamirdek bo'lib o'tiribdi. Parfining o'qigani yetar. Bitta o'g'lim, bitta kelinim. Mening boshqa farzandim yo'q-ku. Bunisini ishlatib, 2-sini xizmatimda olib qolsam" deb bobillabdi. "Parfining o'qishini tugashga qancha qoldi?" dedi Sanaqul. "1 yilga yaqin", chimirildi ayol. "O'g'ling o'qishni tugatmagan bo'lsa, nega to'y qilamiz deysan?" jahl qildi. "Nima bo'libdi? Ha demay, 1,5 oyga ta'tilga chiqishadi. Shu orada to'y qilamiz. To'ydan keyin o'g'lim qolgan o'qishini o'qiyveradi." "Yo'q, to'xta, qizishma. Unday bo'lsa eshit. Parfi 1 yil o'qsa, Shohista ham 1 yil o'qsin. Qizim qolgan 6 oyini juda bo'lmasa sirtqiga o'tkazadi. Unaqa qisqa o'qishning sirtqisi bo'lmas ekan. Qizim aytgandi. Ha, 6 oy degani bir gap bo'lar. Qizimga aytaman. Shu o'qishning 1 yilligi ham bor ekan. O'qishni tugatib kelsa menga foydasi yo'q. Boy bitcha qaynona bo'lib, o'g'lingni va keliningni shilib, topganini mazza qilib yeb o'tirasan. Gapni hazilga oldi Sanaqul. Xullas, ancha g'idi-bididan so'ng Bodomgul rozi bo'lmaslikka chora topolmadi. Shundan keyin Shohista Samarqandga o'qishga ketdi. O'qishlari bitgunicha ham qiz bir necha marta "Meni tinch qo'yinglar. Avval ham aytganman, baribir parfiga tegmayman" deb ogohlantirgandi.
ammo uning so'zlarini qiz bolaning shunchaki injiqligi deb tushunishdi.